Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga bachadonning tushishi haqida ma'lumot beramiz. Ya'ni bachadonning tushishi xavflimi va davosi qanday degan, ya'ni savollarga javob beramiz. Demak, bachadonning tushishi bu uning noto'g'ri joylashuvi, ya'ni bachadon tubi va bo'ynining anatomik, ya'ni chiziqdan pastroqda, ya'ni silinishi bo'lib, odatda bu holat tug'ruqdan keyin yoki menopauza davrida yana kuzatiladi. Bundan tashqari, homila hajmining kattaligi, jarohatli tug'ruqlar, semizlik, sidik tanosil tizimi kasalliklari ham bunga sabab bo'ladi. Kasallikni davolash uchun bemor ahvoli, shikoyatlari, kasallik darajasiga ko'ra konservativ yoki jarrohlik usuli yana tavsiya etiladi. Bunda har bir bemor uchun tana massasi indeksi, ishlash va dam olish tartibi, ovqatlanishi va boshqa omillari hisobga olgan holda davolash tartibi tuziladi. Konservativ usulda pessarilar, ya'ni bachadon bo'ynining fiksatsiyalovchi qurilmalari tavsiya etilib, foydalanish tartibi shifokor tomonidan tushuntiriladi. Davolash davomida muayyan mashqlarni bajarish ham yaxshi samara beradi. Bunda qaychi, velosiped va kegel mashqlari, ya'ni samarali hisoblanadi. Demak, bachadonni tushishi haqida ma'lumotlarimiz, ya'ni shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'lig'ini asrang.